nazoratchi komissar Jamshid Imomov mana bizga rasmiylar tanishtirib o'tirlayapti. Avazbek O'lmasali, Taira Zatov qanot himoyada, Novko O'lmasali markaziy himoyada, yarim himoya uchligi To'pliyev, Yo'ldoshev, Abdurrahmonov, oldingi chiziqda O'tkurov, Ikromov, Ivanovich harakat qiladi. 4-3-3 jamoaning maydonda joylashuvi. Qizilqum Sherali Jo'rayev chapda, Mannonov o'ng qanotda, Usmonov va Tarasov markaziy himoyachilar, Ifyani tayanch zonasida, Kenjaboyev, Rahmatov, Sanoyev, Shulaya yarim himoya. 5 durang 11 mag'lubiyat, 17 ochko. Bahsni Rasul Yo'ldoshev O'tkirovning uzoqdan yo'llagan zarbasi, darvozabon to'pni egallay olmadi va hozir takroran ko'rish kerak. Ivanovich 19, Bilol To'pliyev mana. Yana bir marta takroran ko'ramiz. Yo'q, yo'q, qadrli do'stlar, penalti ishlashga bo'lgan urinish Ivanovichdan nazarimda. Va shu palada uchrashuv bosh hakami Farrux Yansupov jamoalarni tanaffusga taklif etmoqda. Bunyodkor Qizilqum Superliga 21 turi. Birinchi bo'limdan keyin hisob ochilmadi. Tabloda nollar. Biroz tanaffus, ikkinchi bo'limda bahsni kuzatishda davom etamiz. Islom Kenjaboyev to'pni o'yinga kiritib boshlab berishga tayyor. Ikkinchi taymda Qizilqum bizdan o'yin. Bunyodkor bizdan chap tomondagi darvozani qo'riqlaydi. Hakamning uchtagi chalindi. Qizilqum darhol hujumga o'tayapti. Jo'rayev, Muhammad Ali G'iyosov, yaxshi pas, Kenjaboyev zarba! Kenjaboyev 4-chi gol, ketma-ket! Va Qizilqum ikkinchi bo'lim avvalida qaysidir ma'noda haqli ravishda hisobda oldinga chiqib olyapti. Zo'r pas, zo'r yakun, 0-1 hisob. Muhammad Ali G'iyosov hujumni aynan Sherali Jo'rayev jamoa sardori raqibdan to'pni olib qo'yib, keyin boshlab berdi. Bu yog'ini jamoadoshlari davom ettirishdi. Shu kerak, chunki o'z vaqtida tezlikni amalga oshira olmadi. Golni takroran ko'ramiz. Sherali Jo'rayev to'pni qabul qildi, oldinga yetkazdi, bu yog'ini Muhammad Ali davom ettirdi. Yakun Islom Kenjaboyevga tegishli. To'xtatmasdan joylayapti darvozaga. Kenjaboyev va to'pralar ro'yxatida yuqorilamoqda. Golini bittaga ko'paytirib oldi. Yaxshi formada Islom, yaxshi formada Qizilqum. Qaymanda Sherali Jo'rayev. Bosh murabbiydan Abdurrahmonov ham tayyorgarlik ko'rayapti. Kim teparkan? Katta ehtimol Avazbek O'lmasaliyev jamoa sardori tepadi. Jonli devor o'rnatildi. 4 futbolchi devordan o'rin olmoqda. Hakam ruxsat berdi. Zarba va ajoyib gol! Burubar! Joylab qo'ymoqda. Avazbek O'lmasaliyev. Chiroqdan o'tkazib, to'rga mixladi. Ilyosov tashlandi to'pga. Yo'nalishni topdi, qaytara olmayapti. Sardor qiyin vaziyatda jamoasini olg'a boshlashi kerak. Bu vazifani uddalamoqda Avazbek. Qarang, zo'r tepdi, zo'r tepdi.
Jo'rabek Mannonovning sakramagani foyda berdi maydon egalariga, Qizil qumning zarariga ishladi. Sakraganda Jo'rabek to'pni qaytarish mumkin ekan. Qizil qum Kuhyanidze chapga G'iyosov Muhammad Ali yaqinlashdi, pasni bermoqda va gol! 1-2. Akaki Shulayaning hisobiga yozladimi yoki Muhammad Ali G'iyosov to'g'ridan to'g'ri to'pni darvozaga yo'llab qo'ydimi? Tak. Qizil qum yana oldinga chiqib olmoqda. Akaki e'tiborimiz markazida. Hozircha bu G'iyosovning goli. Muhammad Ali G'iyosov chap oyoqda to'pni mana bunday yo'lladi darvozabon, xatoga yo'l qo'ydi va hisob 1-2 ko'rinishga kelmoqda. Tegmadi Akaki. Patga olingani yo'q. Bu nuqtada ofsayd yo'q, barchasi joyida. Keyin davom etdi. Muhammad Ali yaqinlashdi, keyinchi o'sha pas bergan nuqtani yana bir marta ko'rish kerak. VAR ko'rib chiqayapti, bu haqida Twitterda ham ma'lumot berilmoqda bizga. Ikkita vaziyat tekshirib ko'rilayapti. Bu birinchisi markazdagi o'sha to'qnashuv qo'pollikmi yoki yo'q? Ikkinchisi ofsayd bor edimi yoki yo'q? Chunki Akaki Shulayada agar ofsayd bo'lsa, keyin darvozabonga xalaqit berdi Sarvar Karimovga. O'yin jarayoniga qatnashdi, ishtirok etdi deyiladi va gol bekor qilinadi agar Akakida ofsayd bo'lsa. Bo'lmasa, gol mana bu o'yinchi 17-chi raqam G'iyosovga yozilsa kerak. Katta ehtimol. Bosh hakam Farrux Iyansupov, VAR hakami Akobirxo'ja Shukrullayev, Avazbek Abdullayev unga yordam beryapti VAR xonada. Demak chiziq tortildi va gol inobatga olinmoqda. Islom Kenjaboyevga nisbatan qo'pollik ishlatilmadi, o'yinni davom ettirish mumkin. Bunyodkor vakillari oldinga o'tish imkoniyatiga ega, ammo xatoga yo'l qo'yishdi har ikkala jamoa. Zarba 2-2. O'yinga qaytayapti Bunyodkor. Xatolar jamoadan va yakunda Sultonov, Umidbek Sultonov qaldiroshlarning umidini qaytarib bermoqda bilan tugamoqda. Takroran tomosha qilamiz. Himoyachi va darvozabon bir-birlariga ishonib qolyapti. Tarasov va Ilyosov. Ularning orasidan o'tkaza oldi va tugadi. Bosh hakam Farrux Iyansupov final shtagini chalayapti. Jangovar o'yinda Bunyodkor va Qizil qum 2-2 hisobdagi durangga imzo chekmoqda. Islom Kenjaboyev hisobni ochdi. Avazbek O'lmasaliyevdan chiroyli javob. Keyinchalik Muhammad Ali G'iyosov yana Qizil qumni oldinga olib chiqdi ushbu holatda. Ba'zi manbalar Akaki Shulayaning hisobiga yozdi golni. Eng muhimi Qizil qum to'p kiritdi. Umidbek Sultonov esa hisobni tenglashtirib Bunyodkorni mag'lubiyatdan qutqarib qolmoqda. Shu tariqa Bunyodkor ketma-ket Qizil qumga qarshi 3 mag'lubiyatdan keyin bugun durang
o'ynamoqda. Navoiy klubida qimmatli bir ochko. Qadrli do'stlar, shu nuqtada reportajimizga yakun yasaymiz. Xurshid Mirza Ahmedov, Zuhriddin Qilichev va katta ijodiy guruh xizmatingizda bo'ldik. Hozircha xayr, salomat bo'ling.